Hammaga assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Shuhrat Musayev va Elparvar Avtokredit. Xullas o'rtoqlar, bizada yangiliklarni dodasi. Endi Elparvar Avtokreditdan sizlar faqat Jema mashinalarni emas, balki mana hamnaqa elektromobillarni ham bemalol kreditga olsangiz bo'ladi. Endi ijtimoiy tarmoq orqali bizadan mashinalarni narxini so'rayotgan, mashinalarimizga qiziqayotgan, qanaqa mashinalar bor, voy dod deyotganlarga marhamat videolarni bir chekkadan ko'rib qanaqa mashina borligini, nimaligini hammasini bemalol qiziqib ko'rsangiz bo'ladi. Boshlang'ich 30% bizada yillik. Agar davlat ishida ishlasangiz, oyligingiz yaxshi bo'lsa 20% boshlang'ich to'lovi beriladi. Hamma mashinalarga bir xil, ya'ni boshlang'ich to'lov hamma mashinalarimizga bir xilda ketadi. U xo Cobalt bo'lsin, xo Malibu bo'lsin, xo Captiva bo'lsin, boshlang'ich to'lovingiz bir xil. Respublikamizda barcha hududlariga mashinalarimiz beriladi. Ya'ni O'zbekiston fuqaroligi bor, propiskasi bor odamga pasport va INN kerak bo'ladi, boshqa hech narsa kerak emas. Endi qanaqa sharoitda kredit ola olmasligingiz mumkin? Kredit faqatgina kreditingiz bo'lsa, agar nobodo ajrashib, bolalarga aliment to'laydigan bo'lsa, shu alimentingizda qarzdorligingiz bo'lsa, ya'ni alimentingiz bo'lib turib, vaqtida to'lab yurgan bo'lsangiz ham muammo yo'q. Lekin alimentingizni vaqtida to'lamasdan qarzdorligingiz bo'lsa, sizga kredit chiqarib bermaydi bizadan. Mashinalarimizni kelib, joyida ko'rasizlar, ko'rgan, yoqqan mashinalar qilib beriladi. Bizada bir haftadan keyin olib chiqarib beramiz, ikki haftadan keyin chiqarib beramiz degan narsa yo'q. Kelasizlar, ko'rasizlar, tanlagan mashinalarni xudo xolasa 2 sutka davomida, ya'ni 2 ta ish kuni davomida chiqarib olib ketasizlar inshaalloh. Mashinani notariusini o'zimiz qilib beramiz. Zapret bilan GAIni qilsangiz bo'ldi. Ya'ni sizlardan qilinadigan zapret bilan GAI. Zapret bilan GAIni ham bilasizlar, уже narxi tushib ketgan. 610 ming so'm GAIga 580 ming 600 ming so'm zapretga pul ketadi. Ya'ni 1 million 200 ming so'mdan boshqa hech qanaqa xarajatingiz yo'q, uslubi olmaymiz, ortiqcha to'lov degan narsa yo'q. Ikkita shu narsani qilsangiz bo'ldi. Qolgan hamma hujjatlashtirish, dokumentlar va hokazolarni hammasini o'zimiz qilib beramiz. Mashinalarni ko'ringlar, yoqqanini tanlanglar va o'sha mashina xohlasa sizlarniki bo'ladi. Endi foiziga keladigan bo'lsak, o'rtoqlar, foizi 15% bo'ladi yillik. Ya'ni yagona stavkada hisoblanganda sizlarga 15% dan yiliga aylanadi. Mashinalarimizni har bittasini bemalol ustalaringizni olib kelib, tekshirtirib, ko'rib olaverasizlar. Undan muammo yo'q. Xolasizlar, shotlarni o'zida ham ustalar ko'p. Lekin bu ustalarni chaqiraverasizlar. Endi manzilga keladigan bo'lsak, manzil mana bu yoqqa, bu yoq tarafga qaraymiz. Bu yoq tarafimizda Sergeli mostdan, ya'ni ipodromdan Sergelidan to'g'ri keladigan, Qo'yliqqa ketadigan yo'lda o'ng qo'lda chiqadi. Bu yoq tarafimiz bo'lsa, bu yoq tarafimiz Qo'yliqdan ipodromga keladigan yo'l. Chap tarafida chiqadi. Bemalol kelasizlar, nomerlarni ko'rib turgan nomerlarga qo'ng'iroq qilasizlar, nomerlar ishlayapti. Sizlarga albatta biz administratorlar javob beradi, qiziqtirgan savollar, lokatsiya kerak bo'lsa, lokatsiya hammasini chiroyli qilib beramiz, chiroyli muomala, chiroyli ish. Xudo xolasa Elparvar Avtokreditda xursand bo'lib ketasizlar. Mana shu yerda men o'rtoqlar, xudo xolasa yana ko'rishamiz. Charchamanglar.
O'rtoqlar, yana bilasizlar, biz uylar bilan ham shug'ullanamiz. Ya'ni sizlarga bemalol subsidiya asosida, undan tashqari kredit, ya'ni 3 yillik kreditga va undan tashqari 15 yillik, 20 yillik kreditlarga ham uylarni qilib beraveramiz. Bemalol kelib, uylarimiz bilan tanishsangiz bo'ladi. Toshkent shahrining 4 ta hududida uylarimiz bor. Xonadonlar juda ko'p. Xudo xolasa kelishtirib, chiroyli qilib berishga harakat qilamiz. Uy yo'q insonlarga ham bu yaxshi tarafga bir o'zgarish deb hisoblayman, foyda. Chunki azgina qiynalib bo'lsa ham inson uyli bo'lib qolgani bu yaxshi. Bemalol kelasizlar, ko'rasizlar, bir xonali, ikki xonali, uch xonali, to'rt xonali farqi yo'q. Qiberaveramiz. Boshlang'ich to'lov bor. Boshlang'ich to'lov bor. Endi u borligi sizlarga yaxshi, bizga emas. Sababi boshlang'ich to'lov bersangiz, bu yoqdagi to'lovingiz kamroq chiqadi. Endi qo'ldan kelgancha puli kamroq insonlarga ham yordam berishga harakat qilamiz. Bemalol kelinglar, ko'ringlar. 95lik 505 0040 raqamiga qo'ng'iroq qilsangiz, uyli masalasida sizlarga javob berishadi va hamma ma'lumotlarni bemalol tushuntirib berishadi. Biz bilan qoling o'rtoqlar.